Ma, ma, hammaga, ma, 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 sandaga emas. Get the fuck, get the fuck. Kel. Ey, kelaman. Voy, Opa, buvingni. Barchalarga assalomu alaykum, negirvatchalar. Sizlar bilan Ilya yangigina videomga xush kelibsizlar. Yo, yo, go, sha, i, shiba, ye, ye, go, sha. Bugun bizni ikkita negr mehmonlarimiz Krip va Alvin. Krip salomlashib qo'ying. Nima qilyapti? Zombi go'shtini chaynayapti bu. O'rtoqlar bilan yana mana shu mening videoroligimga xush kelibsiz. Xullas, mana bu go'shtni oling mana. Так, bola bugungi videoda mana o'zi go'shtlar mumkin. Zombi apokalitsikka chaqiribdi bugun bizdan edi. E belli ko'p gapirasiz, men gapiray. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Ma'lum Minecraft. Xullas, bolalar, bugungi videoda bizlarni zombilar taliydi. 100 kun zombi выживание qilamiz, survival, yashab qolishga harakat qilamiz modlar bilan. Ko'ryapsizlar, mana bu tabiatni qo'rqinchliligini, vahshiy tabiatga chiqamiz. Hozir mana yerda men o'zimning buqalarimni chiqazib yuboraman. Tayyormiz. Uni ulan qara. Bunda biza boshimiz qani bu yerda qanday chiqamiz? Bu kirka mirka bu modga endi Kirka kirsin. bor ekan, kirka. Ha, ha, biz unda oldik. Bizchi? Day buqalar, chiqinglar, chiqinglar buqalar. E, to'xtanglar, zombi go'shti bor ekan. Mana u kim ekan? Bu sotuvchi ekan. Ye, zombi go'shtiga aptechkalar, qurollar, narsalar olsak bo'lar ekan. Zombi go'shti yig'aylik unda. Qar, zombi go'shti bor. E, mana bu yerda ovqat bor ekan. Ovqat. Ovqat, e, kitoblar. Men kitob o'qimayman. Aqlli bolalar bo'lsa kitob o'qisin. Hop, zombi go'shti yo'q ekan. Unda ketdik bolalar, let's go. Sizlar esa videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar, поддержка qilinglar. Let's go, shundoq zo'r kontent qilyapmiz. Ketdik, kiring. Kirib ketdik. Hop, sekin bizni survival boshlab oldik Daraxt unda. chopib boramiz. Daraxt chopamiz, da, da, let's go. Ketdik, ana yerda zombilar yuribdi. Bola aytgancha bu yerda tunda zombi ko'p bo'lar ekan, kunduz emas. Mana yerda bitta mashina nimadir bor ekan. Ey! Yo'q, buvingni qoch! Qoch zombi kelyapti. Qoch, qurolimiz yo'q. Kirib bo'ldi. Mana Opa, buving mana oldin kel. Bitta bir qo'y ekan, e? A, yo'q, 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 get the fuck, get the fuck. Qoch, qoch kel. Ikram qizarib ketdi. Qoch opa buvingni. Oy. Onangni bolalari. Buni daraxt men хотя бы versa kasashga qo'yinglar. Ne odam basharili? Basharing yo'g'im. Odamni chalajonlarim bular. Ey, yaxshi. Versa kesadim, versa Mana bu kesadim. chiqqan binomizdan teshgan mana shunday daraxt chopaman, ey. Kelyapti mana. Ey. Kelyapti. Kelyapti. Yo'q, kellar, mana bu yerda qanday harbiy baza bor ekan. Ketdik bir lut qilib chiqaylik, qurollar bo'lsa. Harbiy bazam bu nima? Kelyapti mana. Alvin baqirmagin. Tinta ham bu darajada baqirmaydi. Krif, keling, mana bu bazamiz orqasidachi ani bor ekan, harbiy baza ham bir bola bor ekan. Hop, pistolet Ey, modullar topdim. bor. Men pistolet topdim. Krif, ovoz uzilib kelyapti. Uy, qanaqadir bo'ldi. Ey, Kimi? Kimi? nima bu? Kimi? Ey, nima bu? Elektr svet. Ey! Ey, uy bor ekan mana yerda, jigar. Ovqat. Kimga Ya, ovqat kerak? aptechka. Kravat. Ko'mir. Ey, richak bor ekan. Ey, qurol o'qi, temir kerak bo'ladi bizga. Temir, temir, temir. 100 stulchik topdim. Ey, qurol o'qi, yaxshi, let's go. Mana yerda Kuchayishni boshlayapti biza. Ey, boshqa balon o'qi ham yo'q bu yerda. Kravatli. Ah, zombi! Ah, qoch! Ey, ey, mana yerda O'qla, yotganimda. o'qla, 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 o'qla. Och, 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 och. Ah! Baqirmagin. Mana yerda tug'ilgan bo'lib qolganman, ey. Ey, zombilarni bazaga qoch! Krif bazaga. Krif, Krif qochib ketibdi o'sha. Voy noisob. Juftagini rostlab yubordi. Baqir. Qani, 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 kiringlar. Ey, qurol o'qlari. Ya! Uy, tepaga chiqsa bo'lar ekan. Opa, buning tepaga chiqib. Nima ekan bu? Oy, pistolet yo'q tugadi. Vaqt uchun zombi qo'yib ketdi. Ey, вообще benzopila bor ekan menda. Qanday o'qilaydi buni? Kirib qoching tezroq. Men orqamdan o'ylab qo'yib ketyapti. Qoch. Opa, buvingni baxtga. Menda benzopila jigar. Tepich qo'yish kerak, tepich. Ey, men qurol topdim, bo'ldi. Tepaga. Ulgurmadim. Ey, bo'ldi, men qurol topdim. Mahkum! Ma! Ma, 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 hammaga, ma, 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 sandaga emas. Ey, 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 get the fuck, get the fuck. Kel. Ey, kelaman. Voy, Opa, urdi. buvingni. Qutuldik. Men. Uni siling, Menga kerak sil. mana. Menga boti bor ekan. Men. Mashi, mashi jinni anaqani o'qi. Men Krif, mana sizga qurolingiz yo'qdir, Krif. Men mana bilan urasiz. Men sizga, aka. Tentak ekansan o'zi bola. Alvin omad tilayman. You get the fuck Alvin o'lib ketdi, Krif tushmang. Qochdan yopib qolma. Qochdan Krif, yopib qolma. Alvin cheat ishlatmagan? Ha, bo'ldi, mujik. Bo'ldi, mana shu kecha ertalabda o'tiramiz shu yerda endi. Kirkan bor. Ertalab qachon bo'ladi? Anu kecha Krif mana baza qilib olish kerak, jigar. Anu tepa bor, ko'ryapsizlarmi uni? Ko'ryapsizlarmi? Ha. Krif, Krif, bu yoq emas, bu yoqqa qarang, orqasi qani uni. Ana shu yerga joy qilib olish kerak, Krif. Yuguramizmi? Yuguramizmi? 3 2 1 chop! Opa buvingni yugur! Opa buvingni. Voy onangni bolalari yugur! Men orqaga o'tib olasizlar, orqaga. Ye, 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 ye. Setga ham qo'l tashlayman. O'lib ketibdi. Menga ber o'sha qurolni. Qurol bormi ber. Men. Nima hali hamma qurol o'zing yig'ib yuribsan? Krif qattasi snayperga himoya qilib turaman. Ama men o'ylaman. Ma! Opa buvingni bitta o'q tegmayapti-ku, bizni tepalamiz, Krif. Ana bazaga keldi, Krif. Bo'ldi, endi betlarni to'g'rilash kerak. Krif, qurol kerakmi? Mang, benzapila. Mang o'qi. Ishlatish bilasizmi? Bular qachon tugaydi? Otinglar mana ularni. Opa buvingni ma. Ma. Bo'l. Qaranglar, ketmasa yugurasizlar. Ha, hozir quyoshda yonadi, ketadi. Dabba o'lib ketasizlar. Kirishda kiring. Jinni o'lib ketasizlar. O'lib ketasanlar. Ana ba'zi. Yugurdik, Krif, yugurdik. Voy, get the fuck. Men qilib turaman. Get the fuck bo'ldi bular. Voy, o'lib ketdi. Menda uzoqdan o'tagan snayper bor faqat. Krif orqada yuramiz, tinchlama. Krif yaqin mana bormoqchi edim, Krif ortingizdan mintasi kirib ketdi. Voy, mintasi kirib ketdi, Krif. Bu Davay tushamiz menda, let's go tushamiz. Men tushaman yaxshisi. Ketdi, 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 o'yin. Nima yo'q, ey? Granata. Zombilar yo'q. Qaranglar, mancha undacha menga kirka beringlar-da. Uy, men o'ldim. Men daraxt chopaman, ey. Men ba'zan chiroyli qilmoqchi edim. Ketdik. Benzin shoxobchasiga kim borib keladi? Men borib kelaman. Da siz ba'zan chiroyli qilib kirish yo'lda turib turaman, hozir kelaman. Men ana yerga borib keldim, men borligim bilan. Cho'tachi nimadir sekin yuryapman, Leke, leke, men. Sekin yurish nimadan ekan bilmadinglarmi? Leke, men. Zametli beribdi. Bu? Bitta ish nima yo'q-u? Men titaman, sen bor o'rgan. Yo'q, men boya stul o'dim, yo'q bitta. Dabba, nima titasan? Ha, aytganchi, men bilan ham olib ketay iloji bo'lsa, men stul stullarni. Dabba. Krif cho'tdan. Hech bola qoldirmabdi, yaramas. Benzopildan ham daraxt chop qurol bering. bor edi. Daraxt chop bering. O'z stol stul bor ekan. O'zimizga joy qilamiz. Krif, mana bu sizga. Kiyib olasiz. Mana bu suyak ham sizga. Hi. A a a a a. Suyak. Bitta boqamanmi suyak bilan? Hi ha ha. Bolalar nima berganim kommentariy yozib qoldiringlar. Xo'sh. Xo'p, ba'zan topish endi problema endi. Mana yerda temir blok bor ekan. Kimda temir qilib anaqa kirka bor edi? Sanga berganman qaytib. Menga berganmiz. Hadi yurgan qarang, Yurgan ekansiz. Ha, yurishini qara. Ba'zi qatta, ba'zi topib bo'lmayapti. Ba'zi topish mayli, mana yerda ana shoxobchani topish kerak. Ha, bu yerda yaras bor ekan, ha? Shoxobchada adashmasam mashina bor. Mana shunday qora daraxtdan qilamiz. O'rganmayman unchalik ham. Ba'zi qatta. Men borman-ku, uy mana ular qo'rqinchli, maniken bular. Kirkarasini ko'rish kerak bilan. Mana tog' o'rtasida nima bor ekan, u ko'raychi, bitta tog' orqasini ko'rmadim hali. Aha, xo'p. Baka Men ko'rmadim. bazaga ko'pgina narsa olib keldim. Menga ey Alvin, mengacha temirim bor. Yog'oching bo'lsa ber, ana temir boltalar yasab ol o'zingga. Ey! Mana yerda yana qanaqadir bino bor ekan. Ketdik, ana shu talon-taroj qilib chiqamiz. Let's go. Qurollar kerak bizga ko'proq, qurol kerak, qurol. Iloji bo'lsa akimmi? O, ketishyapti. Mana shu yerda qolib ketmasam bo'ldi ishqib. Bu harbiy baza bo'lgan ekan. Anaqa bor ekan, grif, pushka. Bazaga olib keta olamizmi shuni? Yo'q qolar ekan o'lan. Bazada kuchayish boshlandi. Zo'rg'adan topdim boruslarni. Ey, jim turinglar, zombilar kelyapti oldimga manimcha. Taxminan ko'mir topdim. Yaxshi. Zombilar to'la. Nima, daraxt oling, daraxt, daraxt. Daraxt. Ana zombiga qaranglar. Ko'rmayapti mani. Ya, opam bu sirkadan ko'rmaydi. Uy, Zaynab. Snayper skeletlar keldi. Snayper skelet? Ey, Krif, men bazalarning orqasida tog'dagi bazadaman. Kelinglar, yordamga narsalar bor ekan. Ey, уже zombilar paydo bo'lishi boshladi. Urib ket, opam, bilib turibman. Ey, mani talab oldi, bola, yordam kerak, yordam, yordam. Yo, onangni! Ular endi вообще-то bor-ku, pistolet shu, skeletlar. 500 metrda uradi. Sumkani qayerdan oldingiz siz? Siz sumkami nima u? Ha, boyagi nima? Narvoni kim olib tashladi? Menda bunday narsalar bor, Menda bunday narsalar bor. Kelinglar o'tiramiz. Qochtiramiz. Hali qochtir. Menda bunday narsalar bor. Qochtir, qochtir. Qoch, qoch. O, o'tiramiz. Zombi kino tomosha qil. Nice. Pichoq. Tegmang, men qo'yib qo'ydim. Menga kerak. O'lib ket. O'lib ket. Pistolet o'qdamiz skelet. Kechasi bilan shu yerda o'tiramizmi endi? Odam shu yerda, ey, italamanglar, ey, ey. Mana uni yeb olinglar, mayli bitta-bitta. Aptechka ekan. Anami? Nima, nima ekan bu? Bizgacha sandiq kerak. Yog'och kim bor? Sandiq yasab qo'yinglar, narsalarni sop-sop kirib. Короче, qarang, hozir kech bo'lsa ham tun bu yerda ertalab kech bo'lar ekan, qiyin bo'lar ekan. Mana tog' orqasida katta baza bor ekan, hali tutmadim. Dahshat narsalar bor ekan. Hozir mana yerda kerak narsa Alvin sandiq yasaydi, tashlab ketdikligida endi spam point, endi keep inventory yonib, baribir inventory to'lib ketsa, sotib qo'yamiz, ketamiz qurollar. 2 3 vatan uchun. Yugur, yugur, yugur. Yugur, tez tez, tez tez. Bul bul bul, kirib kirib talabati bechorani kirib tezlashing. Kitirilib bosib yuguring. Uy, moli. A? Nimani yuguryapsiz unchalik? Ha, menmi? O'pkamni qo'ltiqlab yuguryapman. Mana yer to'la zombi. Eng qizig'icha blok olsak bo'lar ekan, o'sha yoqqa bekin olardik. Ey, skelet! Ye, ye. Qani, qani? Ye, toshni buzsam taragan chiqib keldi ichidan. Oh my god! Wow! Taraganda o'ldingizmi? Skelet snap. Onangni! Qatda o'ldi. Opa, buvingni Zaynab qilding, Alvin. Kirif qani? Voy, bu talab Kirif va Alvin realno yaltiroq. Anaqa kimda daraxt bor, mana bunaqalik? Da. Turing, ey. Ey, ey, nima? Ey, ko'zimni yo oqirib ochib ketdi. Ey, ertalab bo'pti-ku. A, zombilar hali ham bor-ku. Bular qachon ketadi bular? Unda kirib boring siz nariyoqqa. Bu aytganimni qiling, boring. 3 2 Alvin sen ba'zan kuchaytir, ketdi. Ketdi. Alvin sen ba'zan kuchaytir. Sakrab-sakrab yurib yeta olmaydi. Ha, ayo. Do'kon bor ekan, do'kon. Opa, buvingni. Nimaga urgan paytda ekran qanaqadir bir binafsha rang bo'lib qolyapti. Sizlarda ham shunaqa bor edi, ko'p mandami? Qonda jigar qon. Ey, opingni. Magazin kelsam balonni o'qiyam yo'q magazinda. Krif, yuguring! Endi ko'rsa yashirinish kerak bu yerda. Yashirinish joyim yo'q. Ey, bolalar, men ani o'chirib topdim. Ye, anaqa topdim. O't o'chir ekan. Yaxshiki, yonib ketsalik. Voy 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 voy. Men chiqib oldim tepasiga bo'ldi. Bu narsalar bo'lmaydi. Yaxshi, kravat bor ekan, lekin bu yerda ham zombilar ko'p. Voy, oyoqlar! O'ldirdi. Bironta yonib ketsalar o'chiraman. Qani Krif, narsa. Menga tepa qiling Krif. Kirma. Zombilar shaxtasi bor ekan, kirib qopman. Mana yerda qanday bir shaxta bor ekan. Bu yerda ham zombilar shaxtasi, Zaynab. O'lib ket, apam, o'lib ket. Nima bu? Samakrutka, nima? Sigaret chekdim men, hozir nima qildim hozir? Bu sigaretmi bu, nima bu? O'ldi o'sha. O'ldi o'sha, Ilya o'ldi. O, lekin sigaret qorin to'yg'izar ekan. Vallahi Ilya kashani yozsalar o'ldiraman lekin kommentga. Evet, Krif nimaga o'lib qoldi? Siz tanladingiz, endi meni tanladi. Jimila, Jimila. Yo, men anaqani topdim, antiradan bir bolalar. Yo, quro, drabash. Qanaqadir konvert. Kiyim, sumka, benzin. Bola benzin topdim. Voy, qayerdan o'ldirdi? Voy, qurol chiqsa kerak bizga, o'ldirish kerak. Qurolni olish kerak, qurol kuchiga. Qani bu? Voy, o'ldirish kerak, o'ldir, o'ldir, o'ldir. Ay, chaq, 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 chaq. Bulardan qurolni ola olmaysiz. Qurolni oling. Apa bugni, yo'q, yo'q, o'lib qolma. O'lib qolma, shu joyga kelganda o'lib qolma. Zo'r, zo'r, to joy topuvdim. Uff. Qarang, qarang, ular kunni o'tam tagida bu ham otsa endi. O'tadigan narsa bo'lsa. Men jigar, ey, orqangizda. Qanday bilib oldi? Ey, voy. Jigar, uzr lekin, o'ldirib qo'ydim, uzr lekin. Jigar, ba'zida bu hozir qurol beramiz. U mashina. Ha? Rosa market ekan, otmas ekan. Ba'ziga qarang, ba'ziga qarang, tankka o'zgarib turibdi. Ha? Ba'ziga qarang, ba'ziga qarang, mana bunga qarang. Ha, zombilarni qo'rqitish uchun qilib qo'yamiz. Hozir men sizga kirib pistolet olib boraman, 7 ta patronim bilan. Jigar, hozir men hozir sizga pistolet olib boraman. Mana uni ustini kiyib olay. Mana uni konvert bor ekan, nima ekan bu, o'qiylik. Buni ochib olsak ekan. Ey, opa, buyingni qo'rqitib yubording, zombi bo'lgan sani. Yana bunaqa aptechkalar. Qaysi biri? Aytdim, men sizlarga narsa ko'p deb bolalar. Bu yerdachi sandiqlar tiqilib yotibdi, ishoninglar, temir. Nima bu? Chertovskiy вкусная яйца. Яйца? Alvin tepa qilma, mujik bo'lma, buni topdim qiynalib. Ishlayapsanmi, Alvin? Ha, ishlayapman. Balon o'qiyam qolmadi. Yoraman endi. Mashina bor ekan. Nima yo'q? Mashina qanaqasi? Qanaqa mashina qanaqasi? Bintlar dastiga. Короче, men bitta shaxta topdim-da, icharisida qurolli zombilar ko'p ekan. O'ldirsa lekin yaxshigina qurolli bo'lamiz. Короче, men bu yerda eslab qoldim. Mana shu yerda kelamiz. Katta bino bor ekan hali. Erta bo'lsin. Bu yerda temirlar ko'p ekan. Bo'ldi, ketdik bolalar, yuringlar. Yuringlar, kech bo'lyapti. Men aniq bitta joy eslab qoldim. Benzin shoxobchasidan keyin katta bino bor ekan, o'sha yoqqa kiramiz keyin. Temirlar cho'p. Zato bizda mashina bor. Hoppa, короче. Bizda mashina bor. Thompson bor. Thompson? Mashinasi oldi, qarang. Voy joni, qattiq oldingiz. Mana qarang, tankka o'xshab turibdi. Bizda огнетушитель bor. Kravat beringlar, kravat. Kravat bering. O'lib qolar ekan. Jonim kamidi. Sizlar bilayotinglar, yo men alohida yotaman. I'm Sigma boy. Kompyuter olib keldim men, kompyuter. Bo'ldi, uxlaylik. Uxlaylik. Uxlaylik, uxlaylik. Tamam. Bunday tamam. Mana shu. Uxlaylik, ertalab bo'ladi. Uxlaylik, ertalab bo'ladi. Uxlaylik, a? Zaynab, uxlaysizlar. Bo'l, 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 hop, hop, hop. Ertalab bo'lmaganga o'xshaydi. Ha, bo'ldi ertalab. Ketdik endi bola o'sha katta binoga. Let's go. Ketdik, yuring, ketma. Bazan kuchaytirishim. Ha, sen bazan kuchaytir. Ha, men olay senga yog'och, men. Qani, qani, qani. Mana senga olib ketdik mana. Qani? Mana, kimga sigaret bering? Mana, mana kirib. Bizda avtomat bor, temirni solib qo'yamiz. Bolta kerak emas, mana bu ketini olamiz. Aha, tak. Menda hamma narsa bor ekan. Hoppa, buvingda hamma narsa bor ekan. Mana aptechkalarni ba'zi solib qo'ying, kerak bo'lib qoladi. Mana katta daraxt turibdi shu. Boring, boring, boring. Voy, bro. Rahmat. Boring. Zaynab. Zaynab. Opa buvingni. Yi. Yi. Yi, kirib kelsin, kirib kelsin og'am bor, kirib kelsin. Men bu yerga bir o'zim kirmayman. Kirib kelsin. Qo'rdagi kishi bitta emasmi, o'sha yerda emasmi? Yo'q, yo'q, menga yaxshi tepa qila qoling, Zaynab. Mana siz, mana siz, mana siz, mana siz. Orqangizdami? Ketdik. Ketdik, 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 yuring. Bu yerga kirib, bu yerga tutganmiz, yuring. Sizga bir yaxshilik qilaydi, yuring. Mana bu eshikni ochaman, yuring, o'sha yoqqa birinchi siz kirasiz, yuring. Bir yaxshilik qilaydi bir. Yaxshi insonman-ku, bilasiz, oq ko'ngilli insonman. Yo'q, yuring. Zombi chiqib ketsa, o'yat qilaman. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Mana buni o'ldira olasiz. Hey! Qoch! Kirib qoldi bo'ldi. Kirib tepa qiling xolasi. Kirib tepa qiling, bu uy to'la ekan zombilarga. Onangni bolasi. Ichida yarasha narsalar bormi? Yo'q, mana uni qara. Yordam bering. Otang mana uradi, onani teshigidan. Patron bekor ketdi. Bu ko'pligini. Buncha ko'p bular. Kerak, mana bu yerda tosh olaylik, tosh olaylik, shunga ham kallam yetmaydi. Menda yetadi, sizda yetmaydi. Bir kallam yetganda. Tepasim siz o'lib ketamiz-da, kirib lekin. Yo'q, tepasini bir-bir ko'raylik, balkim bir podskatka bordir. Balkim, balkim. Chiqib ko'raylik. Men chiqdim. Tepasi bombosh. Uy, zombilar o'zi. Uy, zombilarni. Uy, kirib mana unaqa. Ya hammasi chiqishyapti shu. Ey! Oy! Qarang endi. O, nima? Es, sizda qurol ko'p-ku, oting, menda kam, patron o'ldiring yoki avtomat bering. Hammasimi? Qarang, unda benzopila bilan tushib ko'rasizmi, bir kirib, siz ham ko'rasizmi? O'ldi kirib, o'ldi. Kirib, temir eshikka kira olmaymiz, ammo temir eshik ichida nima bor ekan aytaymi? To'la zombi. Oyog'i ko'rinmayapti. Oy, kirib tezroq menga tepa bo'ling, kech bo'ldi, shu bilan ko'chada yurmanglar. Sigaret chekib olamiz. Hop. Ila sigaret chekdi, hammasi o'tirdi. Hatta, hatta boltangizni bering, necha uron ekan bolta? Bolta yo'q, ha, man buni. E, Ey, ey, shu. e, Bu da Kuturim o'ldirdi. Bo'ling, siz tepa boring, keyin men kiraman. Keyin siz tushasiz. Galmaga o'lib qolmaylik. Mana shu keyin topib kelasiz, Zaynab kechdi. Tepa boring. O'g'lab qo'ygan eshikka. Ikki spawn point qo'yish xatoda, ha? Vatan uchun! Opa buvingni hammangni, opa buvingni, opa buvingni, opa. Sen mi öldün? Ha, Короче, ba'zan remont qilyapmiz. Voy yalam. Qilyapmiz, qilyaptin. Sen qilyapsan, senga lutlab kelib beryapmiz. Bo'qpan, nima o'zim olib ketdim hammasini. Olib kelasan, olib kelib. Ba'zan ichida hammasini olib o'ziga ishlatyapti. Короче, qarang. короче, Ha, qarang. Mana nimalar buzgan, mana bu, mana bunaqa bir yo'q qo'yganda bitta eshikni o'shani buzgan, mana просто borib olib kirib olish kerak bo'ldi. Ichida nima borligini qo'yish kerak. O'sha to'la zo'r o'zi. Nima qilamiz? Keyingi qismni ko'rsatamizmi yoki hozir qilamizmi shuni bor? Давай ikkinchi qismda ko'rsatilish narsani. Unda bolalar xayrlashgan vaqt ham kelibdi. Videoga bitta like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Alvinbek bugun bizda quruvchi bo'ldi, kirib ikkalamiz sarguzashtlar qilib keldik. Keyingi qismda o'sha xona nima bo'lganini ko'ramiz bolalar. Shuning uchun bu videoda 50 ta like yig'inglar, hatto 50 ta aktiv tushib qo'ygan kanalda 50 ta like yig'sanglar, keyingi qism chiqadi. Keyingi qismda dahshat o'sha xonaga kirib, o'sha yerni bo'shatib, yana zo'r-zo'r joylarni ochamiz. Yana qurollar topamiz. Buni bug bo'lyapti qandaydir. Mayli. Videoga like, kanalga obuna. Sizlar bilan Ila Krif va Alimul. Xayrlashib qo'yinglar. Barcha Negirlar. sizlar bilan man Omi Minecraft bo'ldim. Barcha xayr do'stlar, yaxshi dam olinglar. Videoni agar yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Da da da. Unda yerga kalla! Давай.